Ko'pchilikka shu Fandetox mahsulotimiz qiziq ekan. Mana, yuzda dog'lar bo'ladi. Bu nimadan dalolat? Bu jigardagi muammolardan, ya'ni filtr. Jigar bu bizni filtrimiz hisoblanadi. Filtrimiz, demak, toksinlarni tozalashga ulgurmayapti. Filtrimizda muammo bor. Demak, yuzimizda mana shunaqa dog'lar orqali, pigmentatsiya orqali belgilab beradi. Endi jigar, bilasizlar, shunaqa deyiladi-ku, eshitgan bo'lsanglar, приступ beradi, bo'ldi, bittada ishdan chiqadi deyiladi. Og'riq bildirmaydi, boshqa belgi bilan bildirmaydi. Mana shunaqa yuzdagi dog'lar bilan bildiradida. Yuzda dog' chiqdimi jigardan, demak, jigar признак beryapti, aytyapti, menda muammo bor degan belgi. Mana bu mahsulotimiz именно, mana, Janubiy Koreya yozilgan, производство, составы натуральный, 100% натуральный, xurmodan, ekstraktidan, tabiiy, jigar прям zo'r yuvib beradi. Hozir qolgan bo'lsa, ko'rsataman ichida. Так, jigaringizni yuvganingizdan keyin hamma женский problemalaringiz, ana, ПМСda og'riqlar bo'lsa, kechikishlar bo'lsa, ularga ham zo'r bo'ladi. Mana, порошок shaklida bo'ladi.